bo'lgan buvamni buzoviga o'xshaysan, haromi. Oy. Sen musulmonsinmi? Chiqyaptimi seni? Qayda qasing? Eshak. Musulmonlar eshakda qasalmaydi. Qoshim vaqt portalida qolib ketdi, vaqt portalida. Vaqt portalida qolib ketdi. Askartdan tushdim kecha, askartda edim. Askart uchun jang qildik biz. Хорошо. Mangol? Nimadan? Kakosha Nallibozadan ketyaptimi? Men на любое желание o'ynamayman. Sen nimadan o'ynaysan? 5 shart berasing, birini tanlab olaman. 5 shart? Ya xolajoningni forsiylar siksin seni. Nima deyapsan sen? Let's go! Qirsin. Besar ketib. Joningda portug'lar siksin. Yodlab olma gaplarimni, yodlab olma. Suhrobek bobo, Abdushi. Men желание o'ynamayman, ko'tarim sudurnacha. On 19 ta venimiz bor, shunga qarab ish qilamiz. 19 ta venga qarab ish qilamiz, bu bola. I don't know what you heard about me, but if this ain't getting down like me, no Cadillac, no perms you can't see, then I'm a motherfucking VIP. I don't know what you heard about me, but if this ain't getting down like me, no Cadillac, no perms you can't see, then I'm a motherfucking VIP. That's all she in the club, she dancing for that. Kechki efir bo'ladimi deb yozayotgan akalar va singillar. Kechki efirga kirsam, mana lo'ttvozlar hammasi och qolib ketyapti. Shuning uchun kirmayapman. Shunga sal mendan emas, ulardan xafa bo'linglar. Bechoralar yig'lab chiqyapti lechkalarimga. Sardor bir hafta efir ochma, iltimos tirikchilik qo'laylik. Onasiga kreditlarimiz bor, oyda oxiri bilan qashshoqlikka uchrab ketyapmiz onasiniski. Iltimos sendan Sardorjon, menga iltimos qilishyapti. Shuning uchun kirmay turibman, jonoqlar. She got a thing for that Gucci, that Fendi, that Prada, that BCB, Burberry, Dolce & Gabbana. She feed them fools fantasies, they pay her 'cause they want her. I spit Ali Banatan borga sog'inib ketdi shoninglar. Ali Banatan sog'inib ketdi. Aqbala itdan tarqagan nima gap? Xola joningni tonfo siksin. She like my style, she like my smile, she like the way I talk. She feel the touch, she like me 'cause I'm from New York. I ain't that nigga tryna holler 'cause I was some head. I'm the nigga tryna holler 'cause I was some snap, bo'lmasin snap. That's how she perform when she in the bed. Bitch with that drunk, bitch with that drum and bed. Look baby, this is simple, you can't see. Just fucking with me. Duxuri yetgani bilan o'ynayman. Aqli yetgani menga vizib tashasin o'ynayman. Duxu yetayotgani menga vizib tashasin. Aqbalalarni qo'tog'imni gallasi bilan shunday yiqitib qo'yaman. Aqbalalar meni bilan urvinim emas. Men o'sha meravoy teppa-teppada onasining iblisona o'yinlarga ketgan odamman. Aqbalalar yaramaydi menga ular jalab. Mana qochib ketdi. Baxki somsa. Yusuf bilan revanch bo'ladi. Shunga tayyorlanyapman, ichki xotirjamlik. Yusuf bilan revanch bo'ladi. Hozir mana uni bir onasiga bir qizdirib qo'yaman qara. Onangni sikasini. Qildim jalab. Yomon gap qildim shoninglar. Boshqa kiyimim ham kiygandon deydi. Qara jalabni bo'lasiz, qara. Men O'zbekistonda emasman. Bu O'zbekistondagi garderobim emas.
bir oyda bir marta O'zbekistonga kiyim jo'nataman. Undan tashqari kiyimlarimni osing ko'rsataman. Qarab tur, jalabdi bo'lasiz. Qarab tur. Qarab tur, jalabdi bo'lasiz. I'm not my money, you see, girl, you can holler at me if you fucking with me. I'm a P.I.M.P. Now what you see on TV, don't gotta let no breezy. Head full of hair, bitch, I'm a P.I.M.P. Come get money with me if you're curious to see how it feels to be with a P.I.M.P. I'm in the bitch with me. You can watch the TV from the backseat of my PD, I'm a P.I.M.P. I don't know what you heard about me, but if this can't get a dollar out of me, no Cadillac, no perms you can't see, then I'm a motherfucking P.I.M.P. I don't know what you heard about me, but if this can't get a dollar out of me, no Cadillac, no perms you can't see, then I'm a motherfucking. I don't know what you heard about me, but if this can't get a dollar out of me, no Cadillac, no perms you can't see, then I'm a motherfucking. Besh yarim million turadi bu, jalab 5,5 million turadi. Qarab tur, jalab. Слова завистливых и незамысловатых, как бы ни пытались снова спеть тебя в пути. Пронзайте души России, пронзайте души России. Как бы ни впивались иглами слова завистливых и незамысловатых, как бы ни пытались снова спеть тебя в пути. Пронзайте души России, пронзайте души России. Могила замысл заметками, чтобы забыть их. Никто так не научит жить, как череда событий. Про между прочим, между рифмы на лозе разбитым. Трачу слова, задачу слов габаритами. Чертовки разума в опасне врежными шагами.